Assalomu alaykum. Meni kuzatayotganlar, sizlardan iltimos qilib qolardim. Obuna bo'lib qo'yishdi. Keyingi chiqayotgan kontentlarni o'tkazib yubormaslik uchun. Iloji boricha qiziqarli kontentlar olishga harakat qilyapman. Ish bilan bir vaqtda o'zida, Xudo xohlasa, yaxshi kontentlar qilishga harakat qilaman. Qo'llab-quvvatlab, motivatsiya berib, obuna bo'lib qo'yinglar. Yangi boshlaganman. Oldindan rahmat. Xo'p, men Yevropani Polsha davlatidaman hozir. Barcha hayotiy real narsalarni ko'rsatib borishga harakat qilaman.